Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allohim, Parvardigorim, o'zingga beadad shukronalar, hamdu sanolar bo'lsin. Yurtimizni tinch, zamonamiz tinch, xonadonlarimiz tinch qilsin. Qilayotgan ishlarimizga fayz barakotlarni ato qilsin. Farzandlarni, nabiralarni baxti kamolini ko'rish ko'p yillar nasib etsin. Umar aka, sizga ham kattakon rahmat, umringiz uzoq bo'lsin. Mana erta tongda bizga xabar berib kelibsiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Shu yaxshi niyatlar hamrohingiz bo'lsin. Shu farzandlardan, nabiralardan ko'ring. Xudoy Parvardigor ijodlaringizga fayz barakotlar, omadlar ato qilsin. Robbana atina fid dunyo hasanatan va fil oxirati hasanatan. Alloh rahmat, sog' bo'ling, hamisha baxtimiz bersin. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allohim, Parvardigorim, o'zingga beadad shukronalar, hamdu sanolar bo'lsin. Yurtimizni tinch, zamonamiz tinch, xonadonlarimiz tinch qilsin. Qilayotgan ishlarimizga fayz barakotlarni ato qilsin. Farzandlarni, nabiralarni baxti kamolini ko'rish ko'p yillar nasib etsin. Umar aka, sizga ham kattakon rahmat, umringiz uzoq bo'lsin. Mana erta tongda bizga xabar berib kelibsiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Shu yaxshi niyatlar hamrohingiz bo'lsin. Shu farzandlardan, nabiralardan ko'ring. Xudoy Parvardigor ijodlaringizga fayz barakotlar, omadlar ato qilsin. Robbana atina fid dunyo hasanatan va fil oxirati hasanatan. Alloh rahmat, sog' bo'ling, hamisha baxtimiz bersin. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allohim, Parvardigorim, o'zingga beadad shukronalar, hamdu sanolar bo'lsin. Yurtimizni tinch, zamonamiz tinch, xonadonlarimiz tinch qilsin. Qilayotgan ishlarimizga fayz barakotlarni ato qilsin. Farzandlarni, nabiralarni baxti kamolini ko'rish ko'p yillar nasib etsin. Umar aka, sizga ham kattakon rahmat, umringiz uzoq bo'lsin. Mana erta tongda bizga xabar berib kelibsiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Shu yaxshi niyatlar hamrohingiz bo'lsin. Shu farzandlardan, nabiralardan ko'ring. Xudoy Parvardigor ijodlaringizga fayz barakotlar, omadlar ato qilsin. Robbana atina fid dunyo hasanatan va fil oxirati hasanatan. Alloh rahmat, sog' bo'ling, hamisha baxtimiz bersin.